Salom. Men Suqrotman. Bugun aqlingizni charxlovchi mantiq olamiga sayohat qilamiz. Mantiq bu shunchaki gapirish emas, balki to'g'ri fikrlash san'atidir. U haqiqatni yolg'ondan ajratuvchi eng aniq tarozi va mezondir. Mantiqiy fikrlash aqlni charxlaydi va sizni xatolardan himoya qiladi. Har bir gap isbotga tayanishi shart. Isbotsiz fikr poydevorsiz binodir. Hayot murakkab savollar to'plami. Mantiq esa undan chiqish yo'lidir. Mantiq bilan yashang, shunda haqiqat yo'lidan hech qachon adashmaysiz. Bahsda baland ovoz emas, balki mantiqiy asos va kuchli dalil g'olib bo'ladi. Mantiq tafakkur mexanizmidir. U ishlamasa, ilm zulmatda qoladi. Fikrlashdan to'xtamang. E'tiboringiz uchun rahmat.